Al Capone nomi o'tgan asrning eng beshafqat jinoyatchisi sifatida tilga olinadi. Amerika Qo'shma Shtatlarida 20-asrning boshida jamoaviy jinoyatchilik yoki mafiya shakllanishida o'ziga xos o'rin tutgan mazkur shaxsning to'liq ismi Alfonso Gabriel Farello Capone bo'lib, 1899-yil 17-yanvarda Neapolda dunyoga kelgan. 1909-yil oilasi bilan Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib keladi. Maktabda besabab sinfdoshlarini urgani uchun muntazam ravishda politsiya mahkamasida ko'plab tunlarni o'tkazadi. Bu esa uni o'sha davrdagi katta bir jinoiy to'daning rahbari Jon Torrioning nazariga tushishiga yordam beradi. Ko'p o'tmay u Torrioning ofisi hisoblangan bilyard klubiga rahbarlik qila boshlaydi. Beshafqatligi uni ko'p davrlarda o'limdan saqlab qoladi. Yana bir katta jinoiy guruh rahbarlaridan biri bo'lmoq Renko Galuccio uni yuzini pichoq bilan kesgan va unga umrlik muhr qo'ydi. Caponening o'zi esa shu davr muhrlarini yuzingizdagi chandiq qanday paydo bo'lgan degan savoliga frontda 1-jahon urushida deb javob bergan. Vaholanki Al Capone harbiy xizmatga bormagan. 1929-yil 14-fevralda politsiya kiyimida alkogol mahsulotlari ishlab chiqaradigan zavod omborxonasiga bostirib kiradi va 7 kishini otib o'ldiradi. Shundan keyin u jinoyat olamida muhim shaxsga, Chicago qiroliga aylanadi. Taxminlarga ko'ra, uning buyrug'i bilan salkam 700 kishi o'limga hukm etilgan. 1929-yil Federal byuro rahbari Edgar Hoover Caponening kurakda turmaydigan qiliqlariga chek qo'yishga qaror qiladi va shu yili Caponeni soliq to'lamaganlikda ayblab 10 oy qamoq jazosiga hukm etishadi. Qamoqxonada u go'yoki qirollar singari yashaydi va tashqaridagi ishlarini ham boshqarib turadi. Shu davrda uning pullarining miqdori 60 million dollar bo'lgan degan taxminlar bor. Bu esa 1930-yil uchun juda katta boylik edi. 1931-yil Al Caponeni yana soliq to'lamaganlikda ayblab 11 yilga qamashadi. Oldiniga u ilgarigidek yashashni davom ettiradi. 1934-yil esa uni tashqaridagi barcha aloqalardan mahrum qilishadi. Endi u Alcatraz mahbusiga aylanadi. 1939-yilda Al Capone insultni boshidan o'tkazadi va shu yili uni ozod qilishadi. Al Capone qolgan umrini o'z uyida Floridada o'tkazadi. 1947-yil 25-yanvarda Alfonso Gabriel Farello Capone olamdan o'tadi. U boshqa safdoshlari singari to'pponcha o'qidan emas, o'z uyida vafot etadi.